Ilgari tibbiy tahlillar olish mashaqqatli jarayon edi. Tahlillar javoblari uyilib ketgan. Shifokor qog'ozlarni ko'zdan kechirib, javoblar tashxis uchun yetarli emasligini aytadi. Qolaversa, oilaviy poliklinikada bor yo'g'i 3-4 turdagi tahlil olish mumkin edi. Javoblar esa doim qog'ozda berilardi. Boshqa vrachga borsa, u yerda tahlillarni tan olishmaydi va qaytadan topshirishni so'rashadi. Xususiy klinika, davlat poliklinikasi, shifoxona va har safar javoblar turlicha chiqardi. Bitta kasallik uchun ham bir nechta joyda takror-takror tahlil topshirardik. Vaqt va mablag' yo'qotish. Yana navbat, charchoq va tushunmovchilik. Endi hammasi markazlashtirilgan laboratoriya tufayli o'zgardi. Hozir har bir poliklinikada kamida 15-20 turdagi tahlilni topish mumkin. Eng muhimi, barcha uchun natijalar yagona standartda, bir xil xulosa bilan chiqadi. Sizning ma'lumotlaringiz elektron tizimda saqlanadi. Bu qulaylik, tezlik va ishonch demakdir.